Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, mana hozir do'konimizga yangi turdagi Zubr 1100 Bartoy variantidan keldi. Hozir to'liq video obzorini qilib o'tamiz. Manzilimiz Qo'qonda Saxiy do'kon. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon raqamlarimiz ekranning ostki qismida bo'ladi. O'sha 88li 205 14 24 nomerlar doim ishlaydi. Aloqada bo'laverasizlar. Hop, traktorlarni tanishtirib o'tsak, motorlari 1100 Zubr motor. Ko'rishlaringiz mumkin 1100 ot kuchi 18 ta ot kuchi bo'ladi. Kilogram 165 kilogram 2023 yil 05 oyda chiqarilgan. Xitoyda ishlab chiqarilgan ko'rishlaringiz mumkin. Motor 1100 18 ta ot kuchi. Salarka baki 12 litrli radiatorli, radiatori suv sig'imi 5 litr bo'ladi. Shkifli mana ko'rishlaringiz mumkin 3 qator remen bo'ladi. Bartoyda 4 qator bo'ladi ko'rishlaringiz mumkin. Mana ramalari ham juda katta holatda qo'yilgan. Karobkasiga kelsak, endi karobka mana Bartoyli, balonlari ham o'sha palovozli, Cherokee balonni 612 lik. Ko'rishlaringiz mumkin, shkifi ham mana tepadan chiqarilgan mahavikli. Rollari juda uzun holatda qo'yilgan, mana glyushturlari ham, balonlari ham, mana karobkasi o'ta katta Bartoy. Frezasi ham, reduktorlari yon tomonda bo'ladi, freza tishi o'rtadan ulanmagan bo'ladi. Mana ikkala chekkada harakat bo'ladi. O'rta silikon. Mana chekkasida mana bu holatda bo'shatilsa, qobiq pastga tushiradi bemalol. Mana ko'rishlaringiz mumkin, mana shu holatda tushadi, chiqadi. Frezasi ham 1.20 eni bo'ladi. Rollari mana juda uzun holatda, ancha ham skorislari panelli bajni toshpoq quyoni bor, kirgizilgan holatda skorga urilsa mana bu ichkariga kiradi. Shu holatda urilsa sekin yuradi, tashqariga buni tortib turib solinsa tez yuradi. Shu holatda bo'ladi bu ruchnoyi ham skori. Endi roliga kelib olsak, roli ham juda ajoyib. O'ng tomon bosilsa o'ng tomonga buriladi, chap tomonda dasta bosilsa chap tomonga buriladi. Akkumulyatorlari ham katta 12 voltli Damas akkumulyatorlaridan ham katta bo'ladi. Qo'shib ajratuvchi mana massa datchiklarigacha bor. Kalitli, statorli. Ko'rishlaringiz mumkin, mana datchik ajratib qo'yilsa, aylantachalari ham o'tmaydi. Qancha akkumulyator zaryadi borligini ko'rsatib turadi va qancha akkumulyator zaryad olish miqdorini ham ko'rsatib turadi. Komplektida mana ko'rishlaringiz mumkin, qo'shimcha zapchaslari, kulichlari beriladi. Mana chamadoni bor. Mana mahalliy kulichlari, zavodnoylari, ortiqcha voltga egalari, kitoblari beriladi. Bundan tashqari, mana bu joyda yana bitta sumkachasi bor. Bu sumkachasi ichida ham endi kulichlari bo'lishi kerak. Hozir ochib ko'rsatamiz. Mana bu holatda ichida ham kulichi bor ekan, mana kabellari va mana bu holatda komplekt nabor kulichi bor. Galopka kulich. Mashg'ulot qo'shib beriladi. Keyin freza birinchi qo'shimchalari, ikkinchi qo'shimchasi puligi, uchinchisi sidenasi, to'rtinchisi bolt gaykalari, galopka kulichlari, beshinchisi mahalliy kulichlari. Shu zapchaslar qo'shib beriladi. Qo'shimcha prokletkalarigacha beriladi. Endi buni narxi 20 million 700 ming so'm. Zubr firmaga tegishli Bartoy bo'lgan motoblogimiz, balon razberi ham 612 lik Cherokee. Mana bu holatda puli keladigan prisednoylarigacha bor. Bu orqaga ulanadi, reduktorga keladi, buni o'rniga ulanadi. Bu traktorimiz taxminan 5 tonnagacha yuk tortaveradi bemalol. 4 balon qilib ishlasalar ham bo'ladi. Sidenasini ulab turib o'tirib haydasalar ham bo'laveradi. Unda 3 balonli variantda bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa kelaversin. Manzilimiz Qo'qonda, o'sha Saxiy do'koni. Boshqa turdagi texnikalarimizdan ham bor. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Dastavkalarimiz kelishilgan holatda qilib beriladi. 12 ta viloyat bo'yicha kelishilgan holatda bu narxidan tashqari pul qo'shib bersalaring, dastavka qilib tayyorlab o'tatib chiqarib yuboramiz. Lekin bu traktorimizni motorida ham korobkasida ham yog' quyilmagan, chunki yangi holatda hali salarka ham quyilmagan. Ko'rishlaringiz mumkin. Faralarigacha ulab tekshirib beriladi. Bemalol kelaverasizlar. Manzilimiz Qo'qonda. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Videoga like bosib qo'yib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalga yangilar, obuna bo'lib qo'yasizlar. Keyingi videolarimizda bundan-da yangiliklarimizni chiqaramiz. Ko'rishlaringiz mumkin mana. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.